İsrail Katar'ın Al Jazeera kanalından korkadı mı şu derecede? Yani o katta İran'dan korkmayaptı, lakin küçük Katar'dan korkuyor. Ama akbarat vasiteleri bu derecede tezlik bilen judayam katta akbarat massasını türlü xil tillarda aylantirish imkoniyati yo'q edi. Ve aynen mana shu faktor İsrail'in en katta yutug'i bo'lib keldi. Al Jazeera ammo axborot vositasi demak hattoki nafaqat İran'dan balki Amerika Qo'shma Shtatlaridan ham kuchliligini ko'rsatyapti. Mana shu noqonuniy harbiy harakatlar genotsid qiyofasini shakllantirib bergan ve insonlarning ongiga muhrlagan ammo axborot vositasi bu Al Jazeera hisoblanadi. Mana shu nuqtai nazardan aytish mumkinki, bugungi kunda ammo axborot vositalari, erkin ammo axborot vositalari juda ham muhim hisoblanadi. Ya'ni hattoki ma'lum bir davlatlarning senga agressiyasini to'sib qolish nuqtai nazardan ham. Hamtiga yana bir xabar, bu İsrail va Qatar munosabatlariga oid. Demak, ommaviy axborot vositalarida yozilishicha, xabar berilishicha, İsrail bosh vaziri mamlakatda Qatarning Al Jazeera telekanalini yopish tartibini zudlik bilan boshlash niyatida. Daryo nashri bu haqda xabar bergan. Ya'ni dushman kayfiyatidagi ommaviy axborot vositalari faoliyati to'g'risidagi qonun loyihasi 12 fevral kuni Knesset tomonidan birinchi o'qishda ma'qullangan, shundan so'ng parlament komissiyalarida 2-chi, 3-chi o'qishda zarur ma'qullashlardan o'tgan deb yozadi The Times of Israel gazetasi. Hujjatga ko'ra, Isroil aloqa vaziri agar Mudofaa vazirligi ularning faoliyati davlat xavfsizligiga haqiqiy zarar yetkazganini aniqlasa, Isroilda faoliyat yuritayotgan xorijiy ommaviy axborot vositalarini yopish va jihozlarni musodara qilish huquqiga ega bo'ladi. Isroil Qatarning Al Jazeera kanalidan qo'rqadimi shu darajada? Deylik, u katta Erondan qo'rqmayapti, lekin kichik Qatardan qo'rqyapti. Bu birinchi savol. Ikkinchisi, ommaviy axborot vositalari bugun real shunday kuchmi? İkincisinden başlayalım. Demek, İsrail'in bir özge xos xususiyeti var. Özge bu devlet təşkil topgandan beri özü qilayotgan har qanday ishni, bu tadbirkorlik bilan bo'ladimi, bog'liq bo'ladimi, siyosat bilan bog'liq, iqtisod yoki okupatsiya bilan bo'ladimi, mana shu bo'layotgan ishlarni ammo axborot vositalarida, ya'ni ijobiysini ham, salbiysini ham ammo axborot vositalarida iloji boricha e'lon qilmaslik pozitsiyasida kelgan. Ya'ni xuddiki iloji boricha Isroil haqida hech qanaqa ma'lumot bo'lmasligi kerak, ijobiy ham, salbiy ham. Va bu deylik 1950 yoki 1940 yillarning oxirlarida davlat tashkil bo'lib boshlagan bo'lsa, 2000 yillargacha, deyarli 2000 yillargacha yaxshi ishladi. Chunki internet tarmoqlari va globallashuv bu darajada intensiv emas edi. Va ammo axborot vositalari bu darajada tezlik bilan juda ham katta axborot massasini turli xil tillarda aylantirish imkoniyati yo'q edi. Va aynan mana shu faktor Isroilning eng katta yutug'i bo'lib keldi. Al Jazeera tashkil qilinishi bilan Isroilga bu noqulay Isroilni bütün ildizlari bilan ko'rsatadigan ammo axborot vositasi sifatida tanilib keldi, lekin Al Jazeera aynan bugun o'zining bütün texnik imkoniyatlari, bütün yer sharida bu ammo axborot vositasi tarqatayotgan axborotlarning adolatliligi, to'g'riligi nuqtai nazardan va ma'lum bir prinsiplar asosida ishlashligi nuqtai nazardan, demak, o'zining obro'sini ko'rsatgan va tiklab olgan ammo axborot vositasi bo'ldi. Va siz to'g'ri aytdingiz, aynan mana shu Al Jazeera ammo axborot vositasi demak, hattoki nafaqat Erondan balki Amerika Qo'shma Shtatlaridan ham kuchliligini ko'rsatyapti. Ya'ni bugun biz to'liq aytishimiz mumkinki, aynan katta miqyosda Al Jazeera'ning yordami bilan Isroil to'liq ammo axborot vositalari sohasida yoki Isroilning bugungi fashistik qiyofasi deylik yoki hali endi hisob-kitob qilinadi. Mana shu noqonuniy harbiy harakatlar genotsid qiyofasini shakllantirib bergan
ve insanların ongiga muhrlagan ama axborot vositasi bu Al Jazeera hisoblanadi. Shuning uchun ham juda ham katta bularga bosim o'tkazadi Al Jazeera ama axborot vositasi sifatida. Lekin bir vaqtning o'zida Isroil bu ama axborot vositasining o'zining prinsiplari bo'yicha ishlayotganligi nuqtai nazardan va o'zining demokratik ekanligi nuqtai nazardan ham deylik 2 kunning ichida yoki 1 soat ichida yopib tasha olmaydi. Ya'ni bunun uchun ham protsedura kerak bo'ladi. Mana shu nuqtai nazardan aytish mumkinki, bugungi kunda ommaviy axborot vositalari, erkin ommaviy axborot vositalari juda ham muhim hisoblanadi. Ya'ni hattoki ma'lum bir davlatlarning senga agressiyasini to'sib qolish nuqtai nazardan ham u doimiy ishlab turish kerak. Ya'ni ko'p takrorlaymiz, kerak paytda bunday ommaviy axborot vositalarini operativ shakllantirib bo'lmaydi. Uning auditoriyasi bo'lishi kerak. U ma'lum bir obro' qozongan bo'lishi kerak. U turli xil tillarda sifatli axborot tarqata olishi kerak. Uning dunyoning turli xil hududlarida o'zining ekspertlari, jurnalistlari bo'lishini talab qiladi. Va u jurnalistlarga, ekspertlarga nisbatan ma'lum bir ishonchning shakllanishini talab qiladi. Shu nuqtai nazardan men aytgan bo'lardimki, Markaziy Osiyoga ham mana shunday Al Jaziraga o'xshagan juda ham katta bir ommaviy axborot vositasi kerak. Mening nazarimda aynan markazda joylashgan O'zbekiston uchun aynan mana shu masalada o'zining katta resurslarini sarflasa, bu uzoq muddatli butun Markaziy Osiyo uchun manfaatli bo'ladi. Shunday sifatli ommaviy axborot vositasining bo'lishi. Rossiya podshosi Nikolay II va uning oilasining o'ldirilishi haqida suhbat qilamiz. Bolsheviklarning maqsadi boshidan yovuz bo'lgan ekanda. Nima uchun bularni Sibirga yig'moqchi hammasi? Nega Lenin uchun Nikolay II va uning butun oilasini o'ldirilishi kerak bo'ldi? Biz qochishni istamaymiz va qocha olmaymiz ham. Biz Tobolskdan qanday kuch bilan olib kelingan bo'lsak, xuddi o'shanday kuch bilan o'g'irlab ketilishimiz ham mumkin. 1918-yilning 4-iyul kuni podsho oilasi Ural oblast Cheka, ya'ni Cheka kollegiyasining a'zosi Yakov Mikhailovich Yurovskiy, mana shu familiyani eslab qo'yinglar. Bu asosiy jallat qotillardan bittasi. Yurovskiy surbetlarcha o'zini tutishib, podshoni jig'iga tega boshlaydi va u endi o'z kundaligida podsho kundalik yozyapti har kuni. Podsho shunday yozyapti: bu nusxa bizga borgan sari yoqmayapti. Ashaddiy ekstremistlar hatto Ipatiev uyiga hujum qilib, podsho oilasini qirib tashlashni ham mo'ljallay boshladilar. Albatta, buni bolsheviklar ham xohlaydi. Men jallodni iflos qo'lini olmayman. Ey xudo, bular nima qilayotganligini bilmayaptilar, deb shivirlab, qo'llari va ko'ksi bilan oilasini himoya qilmoqchi bo'ldi podsho. O'lmayapti. Aliglar o'qlar tegyapti, u yoqqa qochadi, sudralyapti, qonga bo'yalib ketgan yer bor-ku. Aliglar qonda sudralib, u yoqqa qochaman desa, otyapti tepasidan. Bo'ldi, hammasi o'ldi degan paytda Anastasiya turakdi o'rnidan. Qolganlar ham qimirlay boshladi, qizlar. Haligilar dahshatga tushdida, nimalar bolshevik o'sha qotillar yana boshqatdan ota boshladilar, qarsilar. Yurovskiyning nima iblisona bir nimasiga aqliga nima keladi? Avtomobillar botib qolyapti-da, nima botqoq yo'l bor. O'sha yo'lni o'ziga ko'mib yuboramiz dedi. Bu bolsheviklarning birinchi ishi. Birinchi ish. Ya'ni Sovet davlati mana shunday tashkil topyapti. Sovet davlati mana shunday manfur qotillik bilan tashkil topyapti.